Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya Ukrainaga yana dron va raketalar bilan hujum qildi. Rossiya qo'shinlari 25-iyul kuni Ukrainaga 38-ta shahid 136 jangovar dronlari bilan hujum qildi. Bu haqida Ukraina harbiy havo kuchlari qo'mondoni ma'lum qildi. Aleshkning yozishicha 25 ta dron havo hujumidan kuchlari tomonidan urib tushirildi. Odessa viloyatining janubidagi va Ukrainaning markaziy hududlaridagi obyektlari hujumga uchragan. Havo hujumidan mudofa kuchlari Kiyev, Odessa, Xerson, Nikolaev, Sumi, Jitomir va Cherkas viloyatlarida ishlagan. Aleshk shuningdek Ruminiya bilan davlat chegarasini kesib o'tgan 3 ta dron yo'qolganini ham ta'kidlab o'tgan. Biroq Ruminiya hukumati dron chegarani kesib o'tganiga hech qanday izoh bermagan. Odessa viloyati ma'muriyati rahbari Oleg Kipirning aytishicha, mintaqada Ruminiya bilan chegarada joylashgan Ismoil tumani hujumga uchragan. Uning so'zlariga ko'ra, u yerdagi ma'muriy bino qisman vayron bo'lgan, yong'in sodir bo'lgan va u o'chirilgan. Kipirning qo'shimcha qilishicha, xususiy uy ustiga vayronalar tushishi oqibatida 2 kishi jarohatlangan, ulardan biri shifoxonaga yotqizilgan. Strana nashrining xabar berishicha, dron hujumi oqibatida Ismoil tumanining Vilkova shahridagi port inshootlari zarar yetgan. Shuningdek, Jitomir viloyatidagi obyektiga hujum qilgan dronlar ham urib tushirilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Rossiya va Kiyev Ukrainaning boshqa hududlariga raketa va uchuvchisiz samolyotlar bilan hujum qilgani haqida xabar berilgan edi. O'shanda Ukraina qurolli kuchlari Rossiyaning 5 ta raketa va 24 ta uchuvchisiz samolyotlarini urib tushirgandi. Shuningdek, Ukraina va Rossiyaning ham 4 ta viloyatiga dron hujumi uyushtirgan edi.